Minus 707 nuqta qaysi chorakda joylashgan? Keling, birinchi bo'lib chorak nima ekanligini aniqlashtirib olamiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, bizga koordinatalar tekisligi berilgan va mana shu koordinatalar tekisligi OX hamda OY o'qlarining kesishuvidan 4 ta bo'lakka bo'linadi va biz har bir bo'lakni chorak deb nomlaymiz. Demak, mana bu birinchi chorak bo'lar ekan. Endi e'tibor qiling, biz koordinatalar boshini O harfi bilan belgilaymiz, ya'ni X ham Y ham 0 ga teng bo'ladi. Va mana shu koordinatalar boshidan o'ng tomonda joylashgan barcha qiymatlar hamda koordinatalar boshidan tepada joylashgan barcha qiymatlar musbat bo'ladi va mana shu koordinatalar boshidan pastda hamda chapda joylashgan qiymatlarning barchasi manfiy qiymatlar bo'ladi. Endi birinchi chorakka e'tibor qiling. Birinchi chorakda x ning qiymatlari barchasi musbat bo'ladi hamda y ning ham barcha qiymatlari musbat bo'ladi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, x hamda y ning qiymatlari musbat bo'lsa, bu birinchi chorak bo'ladi. Endi ikkinchi chorakka e'tibor qiling. Yodingizda tursin, biz choraklarga ajratayotganimizda har doim soat millari yo'nalishiga teskari tarzda yuramiz. Demak, bu birinchi chorak bo'lsa, ikkinchi chorak mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Hamda ikkinchi chorakda x ning qiymatlari manfiy hamda y ning qiymatlari musbat bo'ladi. Keyingisi 3-chi chorak. Agar x ning qiymatlari manfiy hamda y ning qiymatlari ham manfiy bo'lsa, bu 3-chi chorak bo'ladi va oxirgisi 4-chi chorak. 4-chi chorakda x ning qiymatlari musbat hamda y ning qiymatlari manfiy bo'ladi. Va e'tibor qilgan bo'lsangiz, biz choraklarni mana bunday rim raqamlari orqali belgilab olamiz. Endi keling, bizga berilgan minus 707 nuqta qaysi chorakda joylashgan ekanligini aniqlashtirib olamiz. Uni x koordinatasi minus 7 ga teng, ya'ni u manfiy. Va agar x manfiy bo'lsa, u koordinatalar boshidan chapda joylashgan bo'ladi, ya'ni mana bu tarzda. Va ko'rib turibsiz, agar x qiymati manfiy bo'lsa, bu yoki 2-chi chorak yoki 3-chi chorak bo'ladi. Aniqlashtirib olish uchun endi biz mana bu y qiymatiga e'tibor qilamiz, ya'ni uzr, y koordinatasiga. Va ko'rib turibsiz, y koordinatasi musbat. Bu degani y tepada joylashgan bo'ladi, ya'ni koordinatalar boshidan tepada. Va agar y musbat hamda x manfiy bo'lsa, bu 2-chi chorak bo'ladi. Demak, bizga berilgan minus 707 nuqta 2-chi chorakda joylashgan ekan. Bu birinchi usul edi. Keling, endi ikkinchi usulini ham ko'rib chiqamiz. Ikkinchi usulida shunchaki mana shu koordinatalarni tekislikda joylashtirib qo'yib ko'ramiz. Demak, x minus 7 ga teng, uni belgilab oladigan bo'lsak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hamda uni y 7 ga teng, bu degani tepaga chiqamiz degani, chunki agar y musbat bo'lsa, bu koordinatalar boshidan tepada joylashgan bo'ladi va chiqib oladigan bo'lsak, demak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Va bizga berilgan nuqta, ya'ni minus 707 nuqtasi bu yerda joylashgan. Va ko'rib turgan bo'lsangiz, u yana 2-chi chorakda turibdi. Demak, yana bir marotaba takrorlayman. Agar x hamda y koordinatalar musbat bo'lsa, bu birinchi chorak bo'ladi. Agar x koordinati manfiy, lekin y koordinati musbat bo'lsa, bu 2-chi chorak bo'ladi. Agar ham x ham y koordinati manfiy bo'lsa, bu 3-chi chorak bo'ladi. Va oxirgisi, agar x koordinati musbat, lekin y koordinati manfiy bo'lsa, bu 4-chi chorak bo'ladi. Umid qilamizki, siz choraklarni o'rganib oldingiz.